Bosaverasiz. Бесплатный sovg'alar yutib ketasiz, xudo xohlasa. Qo'shimcha bonuslarimiz ham bor. 3 sekund tursa, bir va ikkinchi imkoniyat, aka. Ikkita imkoniyat beriladida. Ikkinchi imkoniyatingiz. Ikkita odam turg'izib qo'ydi lekin shu paytgacha, akalar. Yo'q. Ha? Ikkinchi imkoniyat. Bir. Voy, mayli aka, baravar aylantirasiz, chiqqan sovg'a sizniki. Aylantirib oling. Oling, aka. Tamom. Chiqqan sovg'a sizga bo'ladi. Manzilimiz Farg'onani центр ida, mana Istiqlol ro'parasida, Xonbozorga kelaverasizlar. Aka, oching. O'zingiz. Nima chiqarkan, bitta ko'raylikchi. Sizlar ham xohlagan modelinglardan bemalol xarid qilib ketsanglar bo'ladi. 1, 2, 3 ga ochamiz. Xo'p, mini ventilyator chiqibdi. U qanaqa bo'ladi deganlar uchun hozir ko'rsatamiz. Mini ventilyatorlarni qaysi biri desangiz, ikkalasidan bittasini olsangiz bo'ladi. Shu. Bo'ldi, aka. Shu sovg'a bo'ldi, просто подарка siga.